Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, O'zbekiston xalqi, aziz musofirda yurganlar, mana opamiz oldiga yetib keldim bugun. İnşallah shu opamizni tezroq sog'aytirib O'zbekistonga jo'natib yuborishga harakat qilayotgandik. Afsuski bugun mana 15 aprel 2022 yil opamizni og'ir ahvolga tushib qoldi. Mazalari qochib qoldi. O'shaning uchun ertaga xudo xolasa jo'natib yuborishga harakat qilyapmiz. Do'stlar, mana shu opamizga ozgina yordam kerak. Kimi qo'lida qancha yordam qilalsa, bizga yordam bersalar yaxshi bo'lardi. Og'riq bormi? Og'riq bormi? Og'riq bormi hozir sizda opa? Opamizning mazalari ancha yo'q. Agar kim qancha yordam bergisi kelsa, shu ro'zoi Ramazon kunida ihson qiladiganlar, sizlardan iltimos qilib qolamiz, befarq bo'lmanglar. Imminda hozirgi situatsiya opamizni O'zbekistonga Qo'qonga ekan, Qo'qonga jo'natib yuborishimiz kerak. Biletlar xudo xolasa olib beradigan insonlar chiqdi. Mana shu yo'l kira polkirasiga, shu uylariga yetib borishlikka kimda qancha 50 rublmi, 10 rublmi, 5 rublmi imkon qadar tashlab bersanglar juda ham xursand bo'lardik. Hozir Moskva shahrida Korolyov rayonidamiz. Opa, opamiz qachon keldi sizning uyingizga? Assalomu alaykum. Xushkelibsiz bizning xonadonimizga kelganingizga katta rahmat sizga. Bugun Zahomiga telefon qilishdi. Menga singlim deb prinimat qilganman. Telefon qildim, azam yo'q deb xo'jayinga telefon qildim aga. Uchib keldim, ishlaydi men ham alhamdulillah. Kelib doktorga olib bordik, skori chaqirdik. Skoridan keyin doktor bolnitsaga olib bordim. Olib borib ikkita ukol qildirib, vremenni ukol qildirib berishdi bizga. Ensam bugun juda ham og'ir sastayanimda. Bundan keyin ukol qilganimizdan keyin biz qolsin shu banisiga qoldirib ketaylikchi bo'lsa ham baribir Allohdan deb shuncha harakat qilsak doktorlar atkaz qilishdi bizni. Yo'q, biz olib qola olmaymiz. Nima uchun atkaz qildi opa? Atkaz qilgani sababi ishlaydilar. O'zini qo'rmasam, men o'zim alhamdulillah Tojikistondan bo'laman. Olib keldim. Mashalloh. Ular O'zbekistondan, men Tojikistondan ekan, bir yildan beri shu ikkalamiz bir-birimizga tutingan singildi. Men prinimat qilgandim, Allohga shukr. Shuning uchun shu hamisha o'ng qo'lim bo'lib oldida yurib, yordam qilib yurgandim, alhamdulillah. Shu to'g'risi O'zbekistondan bo'lsa ham, o'zim Tojikistondan bo'lsa ham, baribir biz alhamdulillah musulmonmiz. Deb ichim kuyib, to'g'risi yosh tem bola endi 37 kutilib, 38 o'tgan ayol, 3 ta bolasi bor, hali hech nima orzu-havasat ko'rmagan. Qo'limdan jitcha bo'lsa ham yordamim kelsin deb olib keldim. To'g'risi avvalambor duo qilinglar, yaxshi bo'lib ketsin. Amin. Tutingan singil deb qabul qilganman. Inshaalloh, inshaalloh yaxshi bo'ladi opa. Allohdan so'rayman, shu qo'ldan kelganlar yordam qilsin, qo'ldan kelmaganlar duo qilsin, bolalarimni, farzandlarimni baxtiga sog'omon bo'lsin ilohim. Mana bugun olib keldim. Endi Allohdan to'g'risi shashak ketsin ilohim, shu uchun duo qilinglar hammalaringiz. Xudo xolisa Allohning mo'jizalari ko'p inshaalloh. Biz ham duodamiz. Hurmatli bizni ko'rib turgan aziz musulmonlar, bizni kuzatib turgan insonlar, sizlardan iltimos qilamiz. Kimda kim hajab ehson qila olmasalaring, bir duo qilib, Qur'on tilovat qilib shu opamizga bag'ishlab qo'ysalar yaxshi bo'ladi. İnşallah siz tezroq sog'aysin, Allohdan so'raylik. Ana bu spravkani bugun berishibdi. Ana shu joy yo'qligi uchun dushanbaga kelasizlar deb beribdi. Hozir bizni maqsadimiz O'zbekistonga, Qo'qonga opamizni jo'natib yuborishlik. Chunki qancha tez jo'natsak, shuncha yaxshi. Inshaalloh bu yog'i yaxshi yetib olsalar, hammasi yaxshi bo'ladi. Ishlari, tabriklarni nima bichdi? Qancha mazzasi og'irlashib qoladi. Balitsaga bordi, shunda mas kasal o'tib ketibdi. Jigariga, umurtqasiga, o'pkasiga o'tib ketibdi. Keyin bugun ancha ahvoli og'irlashdi. Opamdan kelib yordam berdi, xudo xohlasa, chiqib balitsadan
tezroq uyizga olib keting degan gapni gapirdi. Shunda tezroq olib ketish kerak ekan. Siz necha kundan beri opani oldida sizga? Pastda ham yonida men. Qanchadan beri ishga chiqa olmayapsiz? 15 kundan beri chiqqanim yo'q. 15 kundan beri ishga. Aziz do'stlar, mana kimda-kim aytishi mumkin, eri bor ekan, nimaga olib keta olmaydi deyishlar mumkin. Opamizni ahvoli mana shu yotish. Endi mana bu opalar, bu yerdagi opalar o'zlarini oilasi bor, o'zini ishi bor. Bu xo'jayinni qaramasa boshqa hech kim qara olmaydi. O'shani hisobiga bu xo'jayinlari ishlab pul topa olmaganlar. No shu 15 kungacha qarab qo'ldan kelgancha ishlab, daje eri xotin mana shu ahvolga tushkunga qadar Rossiya shahrida ishlab shu farzandlarimni o'qitaman, o'zimni davolayman, yaxshi niyatlar qilib yurgan. Endi hammasi Allohdan ekan. No O'zbekistonga ketmasalar bo'lmaydigan sharoitdamiz hozir. O'zim xudo xolasa ertaga Domodedovo aeroportidan kuzatib olishga harakat qilamiz inshaalloh, nasib qilsa bo'ldi. Shuning uchun do'stlar, hurmatli podpishchilar, bizni ko'rib turgan insonlar, aka-ukalar, opalar, iltimos, hammalaring duo qilib turinglar, sizlardan bitta duo kerak. Agar kimda-kim zakat qilmoqchi bo'lsa, roza kunda mana shu anaqa opalarga bemalol ehson qilsalaring Alloh taolaga to'g'ridan to'g'ri ketadi. Opajon, opa gapira olasizmi? Nima deysiz odamlarga? Yaxshi insonlarga nima gaplaringiz bor? Yordam bersalar uyimga borib olsam, bolalarim oldiga. İnşallah meni qaytmasa Allohdan qaytsin sizlarga. Menga bir deb bersalaring, sizlarga mingta bersin Allohim. Sizlar yordam menga muhtojmas. Bo'ldi opa. Aziz yurtdoshlar, opani ko'p gapirtirmaymiz, chunki tomog'i qurishni boshlayapti. O'shaning uchun opa ko'p gapira olmaydi. Do'stlar, mana shu ahvolda 15 kundan beri opamiz yotibdi. Skori 2 marta keldi. Birinchisi qabul qilmadi, ikkinchisini biz majburlab olib bordik vrachga.